kibir kumli buzukmin Hatırın şad eylegen Anca bar kim Kabe vayran bulsa abad eylegen Bana şu nasibe maksudum bolşimge Siz tamaşı binler sabah bolgansız Uyanıp icat kıldı Bu yoruk alemde İnsan didarıdan şirin narsa yok idi onun nesdede So'nggi nafasigacha shu xalq, shu zamin uning uchun ilhom manbai bo'ldi. O'ta samimiy va mehribon, dilkash va didori shirin ayol edi. Ha, bu bizning Nasiba Maqsudovamiz edi. Nasiba to'g'risida men aytishim mumkinki, men 76-yili televideniyaga kelgan bo'lsam, televideniya o'sha paytda 20 yoshga to'lgan paytda bo'lgan. Endi rivojlanib kelayotgan, kuchga kirayotgan paytda o'sha paytda endi juda go'zal o'z o'rnini tutgan diktorlar ishlashardi. Ikkala Nasibam, Ibrohimova, Qambarova, Melnikova, ulardan oldin mana Ra'noma Drakimova, Ismoilova, umuman juda ko'pchilik. Nasibam Jobirova Shularga o'xshagan shularning orasida Nasiba Maqsudova ham bor edi 76-yilda men kelganimda. Albatta har bir jamoada bo'lgandek, o'sha diktorlar jamoasida ham o'ziga hammani o'ziga yarasha bir o'rni bo'lgan betakror. Men shu hozir eslab shu esimga tushib qoldiki, bu dunyo ajib dunyo bir qiziq dunyo ekanda 80-yillar boshida ilk bor diktorlar guruhiga qabul qilinganimda shu hamkasabalarimdan biri, tengdoshlarimdan biri endi shunday bir ajoyib bir insonlar bilan, afsonalar bilan birgalikda ishlayapmiz, boshqa qilyapmiz. O'zidan o'zi bir so'rab qoldi, bir fikr bildirdi. Qiziq diktorlar guruhida birinchi bo'lib kim o'tib ketar ekan deb o'zidan o'zi shunaqa bir savol berib qoldi. Endi yosh tengdoshlarimdan biri. Men hozir uni eslab bir qiziq yoqam ushlab qolaman. Endi albatta O'ktam akam Jobirov taniqli diktorimiz birinchi bo'lib o'tib ketdilar. Keyin mana Davron akalar. Nasiba o'zi tug'ma talant, artist. Nasiba shunday insonki, men shu televideniyaga kirib kelganimda shu 76-yilda Nasiba gruppada yo'q edi. Guruhimizda yo'q edi. U haligi navbatdagi dekretni otpusk deyiladi, o'shunaqa paytda edi. Men hali hanuzgacha hayronman Nasibaning harakatiga, energiyasiga. O'sha 2-3 oylik bolasi bilan bizani butun diktoral guruhini uyiga taklif etgan. Shu bolasi qo'lida hali chaqaloq. Shu bilan bizani shunday mehmon qilgan, shunday kutib olganki, butun diktorlar guruhini. Men Nasibaga o'sha paytda hayron qolganman. Shuncha narsani eplash, chunki uni yordamchisi u paytda yo'q. Bir yordam beradigan haligi ayol bo'ladi, kimdir uyida, unaqa yo'q. Nasiba o'zini eplagan, shu 3-chi farzandi. Avvalambor mana insonlar haqida ayniqsa o'tgandan keyin aytadiki, o'sha eng faqat yaxshi tomonlarini gapiringlar, yomon tomonlari haqida tililantiyla deyiladi. Lekin shunda bir insonlar borki, o'sha tirikligida ham o'sha haykal qo'ysa arzigulik bir insonlar bo'lar ekan. Nasibam haqida gapirganimizda juda yaxshi inson, ajoyib inson, yorqin inson, quyoshli inson desak hech qanaqa mubolag'a bo'lmaydi. Nasiba opa endi xalq tanigan, elda ardog'ida bo'lgan ijodkor. Uni endi bizdan ko'ra o'sha tomoshabin qaysi yoshdan bo'lishdan qat'iy nazar yaxshiroq ham biladi ekran orqali ko'rgan. To'g'ri endi shaxsiy hayoti, turmush tarzi, ishdan tashqari oilaviy ahvol haqida bilmasa ham, lekin ekran orqali ko'rgan tanish inson. Ko'proq Nasiba opani bir insoniy fazilatlari, odamiyligi haqida, ayol, ona, ustoz va jamiyatda o'z o'rnini topgan shu jamiyatning eng faol ayollarimiz vakilasi sifatida eng yaxshi bir ona obrazida bir ta'riflab bergan bo'lardim. Sababi Nasiba opa ijodiy faoliyatdan avvalroq buni bir ayol ona sifatida ta'riflab ularni o'sha hali o'quvchilar ko'p anglamagan harakatlar haqida aytgan bo'lardim. Nasiba opam bilan ilk bor tanishganimda endi bir ekran orqali biz ham ko'rib katta bo'lganmiz, ulg'ayganmiz, havas qilganmiz. Lekin yuzma-yuz ilk bor tanishganimda oddiy ayol deb bir taassurot qoldirgan. Oddiy, endi men ijodkor ayol televideniyani o'sha
suxandoni, axborot ko'rsatuvlarida chiroyli bir ko'rsatuvlarni olib borgan, o'z fikriga, munosabatiga ega bo'lgan, yoqimli ovozga ega bo'lgan suxandon sifatida qabul qilganmiz. Bundan 38 yil ilgari televideniyaga kelib qolishimga sababchi bo'lgan ustozlarimdan biri G'ayrat aka Shokirov bo'ladilar. Ha, 38 yil ilgari, ya'ni 1959-yilda televideniyada ilk bor G'unchoy degan ko'rsatuv tashkil etilganda, ana shuni boshlovchisi sifatida meni maktabdan tanlab olib kelgan ham G'ayrat aka Shokirov bo'ladi. O'sha paytda G'ayrat aka Shokirov rejissyor yordamchisi bo'lib ishlar edilar. O'ta mehribon, tirishqoq, izlanuvchan bu inson maktabdan bizni so'rab olib kelib, ko'rsatuvni o'tkazib bo'lgandan keyin qo'limizdan yana yetaklab uyga eltib qo'yar edilar. Bu akalarcha mehribonlik, ustozlarcha bo'lgan sizga mehribonchilik hali-hali mana 38 yil bo'libdiki qalbimizda qolgan. Hozir ham ana shu mehribonchiligini, ana shu sizga bo'lgan e'tiborni ko'rib xursand bo'lamiz. Taniqli suxandon, elimizning sevimli telejurnalisti Nasibaxonim Maqsudova 1948-yilning 12-aprel kuni Toshkent shahrida shifokorlar oilasida tavallud topgan. U 20-maktabni a'lo baholar bilan tamomlagach, 14 yoshidayoq televideniya sohasiga kirib keladi. Nasiba Maqsudova butun hayotini o'z kasbiga bag'ishida etgan, televideniya uchun yonib yashagan insonlardan. Katta kichikka bir xilda o'rnak bola oladigan fayzli ayol edi. Nasiba opam o'sha Assalom O'zbekistonda chiqib yurgan paytlari biz bolaligimizga to'g'ri keladi va ana shu paytlarda opamizni ko'rib, xuddi biz bilan gaplashayotgandek bir munosabat qilib, shunaqa sevib qolganmiz, yaxshi ko'rib qolganmiz, o'zimizni onamizdek qandaydir bir o'zimizga ko'nglimizga yaqin olganmiz. Qarang, yillar o'tib, mana shu sohaga kirib kelayotgan vaqtimda shunday ustozlar bilan ko'risharmikanman, ularni bir suhbatini olar ekanmanmi deb yaxshi niyatlar bilan yurardik. Alloh o'sha bolalikdagi niyatlarimizni ijobatini o'sha o'smirlik paytida o'qib yurgan kezlarimizda, ishga kirgan paytlarimizda ijobatini berdi-da. Nasiba opa bilan 2012-yil tanishgan bo'lsam, o'sha payt opam birinchi marotaba Anvarbek, endi siz bilan Didor shirin ko'rsatuvini birga olib boramiz deganlarida, yo'q ya opajon, men hali bu ko'rsatuvga munosib emasman, hali yosh bo'lsam. Yo'q, ko'rsatuvni formatini o'zgartiramiz. Xuddi ona bola qanday gaplashsa, munosabat bo'lsa, dialoglar hamma-hammasi xuddi shunday ona bola shakliga quriladi deb, bu orqali o'sha ustoz shogird an'analari davom etayotganini ko'rsatamiz deganlarida, avval biroz endi biz yosh bo'lganmiz, o'zimizcha haligi men bunday ko'rsatuvda olib bormasam kerak deb o'ylaganman. Keyin yo'q, opamni g'amxo'rligi avvalo. Birinchi navbatda aytaman, ustozlikdan ham avval opamizni bizga ko'rsatgan onalarcha mehri ko'rsatuvni sevib qolishimga, shu ishimni yana ham yaxshi ko'rishimga sabab bo'lgan. Nasiba bilan biz tezda, tezda jay yaqin dugona deya olmayman. Lekin o'rtoq bo'lib qoldik. Do'stona vaziyatda bo'lib qoldik. Men Nasibani juda yaxshi ko'rardim, u ham meni yaxshi ko'rardi. Chunki biz bir-birimizdan bilardik, agar bir-birimizga bitta narsani gapirsak, kichkining qulog'iga yetib bormas edi. Nasibani xarakteri shu qadar jozibali, shunaqa energichni ayol ediki, Nasiba o'zi tug'ma bir katta davralarni yaxshi ko'radigan talantli ayol edi. Nafaqat diktor. Men hali hanuzgacha tushunmayman. Nimaga biz bir 5-6 yil birga ishladik 10 yilcha, keyin nimagadir Nasibani muharriyatga, tahririyatga o'tkazib yuborishdi. Men hali hanuzgacha buni tushunmayman, tegiga yetib boraolmadim ham. Lekin Nasiba afsuslangani yo'q. Nasibani xarakteri shunaqa ediki, bir narsadan xafa bo'lib, bir motamga tushib, yo birovni xafa qilaman deb, unaqa narsalar yo'q edi Nasib umuman. Bu bir haligi bir qop yong'oq deymiz-ku, bunaqa odamlar shunaqa edi. Boshlovchi o'zi samimiy, o'sha samimiyatini saqlay bilishi kerak. Qanchalik samimiy, oddiy, sodda bo'lsa, tomoshabin uni yoqtiradi, qabul qiladi. Endi oliftagashlik bor, sun'iylik bor, keyin bir narsani men bilaman deb mahmadona gashlik qiladi. Kim bilan qanday gaplashishini, masalan, o'zidan yosh katta bo'lgan munosabatda yoki bo'lmasa lavozim katta bo'lgan odamlar bilan, hokimlar bilan, umuman o'qituvchilar bilan uni gaplashishi yo'lini topish kerak, o'zini yo'l topish kerak. Jurnalist o'rgatmaydi. Jurnalist unga shuni qilasan deb majburlaydi.
bo'ladi. Balki gapi so'zi bilan tomoshabinlarga aytmoqchi bo'lgan fikrini o'sha yonidagi inson bilan bahslash bilan yoki bo'lmasa mulohazali fikrlari bilan to'ldirib boradi. Qanchalik siz oddiy, sodda, samimiy bo'lsangiz, tomoshabin yoqtiradi. Televideniye juda katta dargoh. Uning bag'rida yashash, ishlash, munosib faoliyat olib borish uchun ijodkorda tom ma'noda temirdan tish, bo'rining quvvatidek mustahkam oyoq kerak bo'ladi aslida. Tinimsiz egilib yugurish, tomoshabinga manzur bo'ladigan ko'rsatuvlar tayyorlash uchun mustahkam sog'lik va albatta oilaviy xotirjamlik zarur. Nasiba opada shularning barchasi mujassam edi. U hech qachon charchamas edi va charchash nimaligini hattoki bilmas ham edi, chunki u sevimli kasbida edi. Men diktorlar guruhida bu imtihonli, mushkulli bir dunyoda har xil bir imtihonlar bo'ladi, har xil vaziyatlar bo'ladi, qanaqadir tortishuvlar ham bo'ladi. Har qanaqa vaziyatda ham Nasiba opamdan ishlaganimda qanaqadir bir yengillik his qilardim. Auralari juda bir yorqin, bir toza auralari bo'lganki, hatto bilasizmi, har qanaqa kayfiyatdan ham kirib borasizdi. Bizani ishlarimiz smena sifatida tashkil etilgan bo'lganda, mana shu smenaga qachonki nasib bo'pam bo'lsalar, shu mazza qilardim. Direktorlar xonasida o'tirasiz, e'longa chiqasiz, e'lon o'qiysiz, yo bir programma o'qiysizdi. O'sha endi istasiz, istamasangiz ozgina tabassumdan chiqishingizga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Kayfiyatingiz yomon bo'lsa ham ozgina tabassum qilib chiqasiz. Ba'zida sunniy bo'lib qoladi. Uni endi hamma kimdir biladi, kimdir bilmaydi, kimdir sezadi, kimdir sezmaydi-ku. A Nasiba opamdan birgalikda ishlaganimizda o'sha studiyaga xonadan chiqqanimizda tabiiy bir tabassumdan chiqardik-da, ko'zlarimiz yonardi, yarqirardi. U o'sha Nasiba opamni auralari hisobiga bo'lardi. Shunaqa bir ajoyib inson bo'lganlar. Avvalo ijodkor zo'r ijodkor bo'lishi mumkin. Lekin insoniylik jihati birlamchida baribir. Baribir odammizda. Agar ko'ngli ochiq bo'lsa, samimiy bo'lsa, haliga o'ziga insonlarni jalb qila oladigan shunaqa munosabati bo'lsa, siz o'sha ijodkorga talpinaverasiz. Nasiba opam avvalo inson edilar. Yuragi katta ayol edilar. Sevimli buvi, suyukli yor va biz yaxshi ko'rgan, biz hurmat qilgan katta ustoz edilar-da. Birinchi Nasiba opam bilan qarang, yangi yil ko'rsatuvi tasvirga olish jarayonida u ish faoliyatimni ular bilan boshlagan bo'lsam, oxirgi ko'rsatuvim ham xuddi shunday yangi yilga to'g'ri keldi, yangi yil soniga to'g'ri keldi. Ularni o'ylab qolaman-da, hozir tasvirga olishga kelgunimga qadar qanday gaplarni gapirmaganman hech Nasiba opa haqida desam, odam shoshib qoldi, hayajonlanib qoldi, chunki ularning sifatlari, ular haqida gapirishga arzigulik bo'lgan fazilatlar, jihatlari juda ham ko'pdi. Oddigina shu o'tirganimizda ham bir kulgu bo'lardi. Mehrini his qilib turardingiz-da Nasiba opam. Shu bitta yuzdagi tabassumi bilan yoki bir og'iz shirin so'zi bilan shunaqa yaxshi ko'rib qolardi odam. Bir marotaba gaplashgan inson borki, Nasiba opamga yaqinroq bo'lishni xohlardi. Ko'cha kuydagi odamlar ham. Shuning uchun Nasiba opam avvalo yaxshi inson edilar, yaxshi ayol edilar. Yuzlarida bir Alloh bergan nur bor edi. Sizu biz ba'zida ilg'amaydigan ijodkor yuzida nur bo'ladi-yu. Xuddi shunday nurli inson edilar-da. Diktorlar juda ko'p, suxandonlar ko'p, zo'r-zo'rlari bor. Lekin men komil ishonch bilan aytaman, Nasiba opaday sevimli bo'lgan suxandon juda kamdan kam. Keyin yonma-yon ishlab Assalom O'zbekiston studiyasi tashkil bo'lgandan keyin Nasiba opaning yonida yurib, ularni kuzatib o'sha jamoa bilan, hamkasblari bilan, shogirdlari bilan bo'lgan muloqotlari davomida o'rganib oldim. Meni bir haliga ozgina bo'lsa ham hayratda qoldirgan, ozgina bo'lsa ham ularga bo'lgan bir hurmatim, e'tiborim, masalan, qiziqishim qaysidir ma'noda shu birga ishlasam degan bir istaklarni paydo qilgan jihatlari shu bo'lganki, ularni mening ishi jamoaviy ish sanaladi. Bitta inson bilan telemahsulot tayyorlab bo'lmaydi. Muharrir, boshlovchi, rejissyor, tasvirchi, chiroqchi, haydovchi, video muhandis va yana qator xodimlar bilan til topishish, ommabop ko'rsatuvlar tayyorlashning o'zi juda katta mas'uliyat. Ana shu mas'uliyatning yuki ko'rsatuvni tayyorlayotgan muallifning yelkasida bo'ladi. Shu mas'uliyatni yelkasida dast ko'targan Nasiba Maqsudova jamoada tezda til topishar edi.
har bir hamkasbiga nisbatan hurmat bilan munosabatda bo'lar, kattani hurmat, kichikni esa izzat qilardi. Shu sabab ham Nasiba opani hamma birdek yaxshi ko'rardi va alqab bu bizning Nasiba xonimda deb chuqurgina uni sevib ham qo'yishardi. Shu redaksiyaga o'tib ketdi, redaksiyada ham ishini juda boplab ketdi. Bir-ikki ko'rsatuvlar qildi, uni orasida kunora Assalom O'zbekistonda ishladi, ham ssenariy yozdi, ham o'zi yordam berdi. Hayron bo'lgan tomonim kelayotgan insonlar bilan shunaqa suhbat qilardiki, xuddi u bilan 100 yildan beri tanishday. Shu odamlar bilan. U odamlar bor sirini, bor hali kasbi haqidami, oilasi haqidami, bola-chaqasi haqidami hamma narsani Nasibaga gapirib berishadi. Nasiba bir ancha yillar davomida Abdumul O'tbasarov bilan chiqdi, Muslim Yo'ldosh bilan, rahmatli Rahmatalla Mirzayev bilan birga ishladi va juda ko'p vaqtni Assalom O'zbekistonda Mirzo Xotirahimov bilan ishladi. Bir kulgili ko'rsatuv bo'lgan, ertalab televizor qo'ysam, hammamiz bir-birimizga telefon qildik, ko'rdingmi qilib, hammamiz kuldik. Ikkalovi to'lishgan. Mirzo ham to'lagina inson, Nasiba ham to'lagina ayol. Lekin men Nasibadan hech qachon eshitmaganmanki, qo'yman semirdi, men ozaman, hech bir narsa haqida o'ylamas edi. Men qanday borsam shunday yaxshiman deb qo'yardi. Xarakteri zo'r edi. Endi ko'rsatuvda chiqishyapti. Assalom O'zbekistonda. Nasiba so'rayapti. Mirzoxid, siz somsa turlarini bilasizmi? Hozirgi mana yoz faslida qanday somsa turlari bor? Shunaqa narsalar ham bo'ladi. Unga Mirzoxid hali juda jiddiy javob beryapti. Ko'p somsa, hali yalpiz somsa, hali go'sht somsa, hali u somsa, bu somsa. Ikkalovi to'pa-to'la mana shunda kadrda o'tirishdi-da, hali somsa haqida ikkalovi gapirishdi. Biz shunaqa kulganmiz, lekin mayli, samimiy chiqqan. U paytda xalqimiz juda ko'p xat yozardi. Yozishgan, maqtashgan ham shuni chiqishganini. Nasiba opa tuyg'ular borasida ham juda nozik inson edilar-da. Tuyg'ular juda hurmat qilardilar. Do'stga do'stday murojaat qilardilar. Muxlislarga muxlislarday mehr berardilar. Birgina oddiyliklari meni e'tiborim tortardi. Shunaqa oddiy edilarki, ba'zida o'zimga o'zim aytardim, "Ya, ustozing shunaqa oddiyki, sen nima qilasan bunaqa oriftagarchilikni?" Qo'y Anvar deb qo'yardim-da. Mana shu oddiylikni tagida buyuklik bor ekanda aslida. Meni fikrimcha aytadi-yu o'zi, buyuklik oddiylikdan boshlanadi. Shu metroda yurishlari, nimagadir xalqqa talpinardilar. Nimagadir odamlar ichida yurish xohlardilar-da. Bo'lmasa yuraman desa mashinalar ham bor edi. Olib yuraman deydigan shogirdlar, bizga o'xshaydigan shogirdlar juda ko'p edi. Har qanday joyga bitta qo'llarini ko'tarsalar, har qanday taniydigan odam muxlis olib borib qo'yardilar o'sha manzilga. Yo'q, birovni o'rintirmaslikka va shu oddiy metroga tushib, salqingina odamlar bilan birga yurishni yaxshi ko'raman derdilar. Metroda ko'rgan odam albatta Nasiba opani tanib qolardi va ko'rsatuv haqida gapirardi. Shubhasiz bu ko'rsatuv haqidagi fikrlari Nasiba opani yana ham ishlashga, ijod qilishga undardi-da. 17 soatlab syomka bo'lgan paytlar bo'lganda, shunaqa oy charchadim derdilar, lekin ertasi kuni montajga kirishgandan keyin albatta reja tuzilardi-da. Anvar mana shunday, mana shunday mavzular yoritiladi, shu insonlar keladi. Mana bunday kiyim kiyamiz. Ya, Nasiba opa, kecha bo'ldi o'zi ko'rsatuv tasvirga olishi. Qo'ying ozgina dam olaylik desa, tinmasdilar-da. Men aytardim-da, meni ustozim shunday harakat qilyapti, izlanyapti, mehnatdilar. Men yotishga, o'tirishga haqqim yo'q deyardim-da. Shuning uchun shunaqa tomonlarni ham juda yaxshi ko'rardim. Birinchi navbatda albatta Nasiba opam juda oddiy inson edilar. Nasiba opamni hamma yaxshi ko'radigan jihati o'ta sodda, samimiy, ochiq ko'ngil, beg'ubor ayol ekanligi. Qaysi mavzuda kim bilan suhbatlashmasin, uni bir qadrdonidek qabul qilishi. Orada ba'zi bir boshlovchilarda, ba'zi bir jurnalistlarda qandaydir orada devor bo'ladi, parda bo'ladi, bir-birini to'sib turadigan. Nasiba opada undan narsa yo'q edi. Opa ochiq oydin, samimiy tarzda suhbatlashardi. Hammani birdek ko'rishligi, shu fazilatlari yuqori edi. Keyin yoqimtoyligi bor edi. Qaysidir ma'noda bir qarashingizda sizda bir yoqimli taassurotlarni qoldiradigan, o'ziga jalb qilib turadigan bir aurasi bo'lardi-da opa.
Şimdi özüge tortu olardı. Ben anaşımdan kip çıkıp, kan dedir bir ihtiyar özüze kalbinizden keçken narsalarda, tuğuyorlarda şimdi aytardınız koyardınız. O şey, varlığınızı da açı birerdi, topu. Kan dedir çünkü maillik yaratadırken hususiyatları bağırdı. Ben nasibimden özü en yaşlıgımdan tanıştım buladı çünkü o yaşlı payette ya dizdi bolsa Paxtay filmde surat geçişken şu bilen hamamızın bir hayratke kaldırken bizden tingdaşımız o şu payette kino en der başlandı ki oyken bakvat bul ki oyken payette deydi. Kaçtı gözümden. Kordum gelip içim yanıp yatarmadım kondumda. Yüreğimi çıkar var edin. Uzini mi atamıyorsan? Ufuma ayran yürüme. Benim körgüm gelip içim yanıp yatanmadım onun için. Vay! Kuvvetsin kim gel? Aa kim gelmiş? Senlerde var iş. Bizde yok mu abasın? Kim gel? O ayda kalin. Yok canım ayda kalin, ayda kalin. Ama öyle. Ayda birey bu mesela. Çok şahiden, kümüşcüğe başiden, başiden, can başiden. Köyleri çok şahiden, şahiden, kümüşcüğe başiden, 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 can başiden. Yaqinlarining ta'kidlashicha Nasiba Maqsudova hech qachon tushkunlikka tushmasdi. Doimo yuzi kulib turardi. Atrofdagilarga ham yaxshi kayfiyat ulashardi aslida. Tinimsiz mehnat qilishi bilan bir qatorda do'st-yorlar uchun didorlashish uchun hamisha vaqt topar edi. Hamkasblarining yaxshi yomon kunlarida yelka tosh bo'lardi. Ba'zida o'tgan insonlar haqida gapirganimizda yaxshiliklarni gapirib ado etib bo'lmaydi deyishadi. Lekin bu rostdan ham shunday. Nasiba Maqsudova ham ana shunday gulgun chehrali, qalbi quyoshli, mehr-muhabbatga to'la ayol edi. Mehribon ona, sadoqatli yor, kuyunchak buvijon edi. Uning nurli chehrasi, yaqinlari, teletomoshabinlarning qalbida muhrlanib qolgan. Mana ko'p gapiriladi. Shunaqa iz qoldirdilar. O'sha didor shirin ko'rsatuv ko'p ko'p gapiriladi. Nima uchun? Nima sababdan? Haqiqatan ham bir quyoshli inson bo'lganlardi. Keyin bir vaqt o'zida ham dono, ham o'sha mumkin o'sha yoshliklarda o'sha 59-yillardan 60-yillardan o'sha bolalar ko'rsatuvlarida qatnashganliklari uchunmi, o'sha paxtoy ko'rsatuvidanmi, o'zlariga xos bir bolalik bir hislatlari bo'lardiki, ular bilan suhbatlashish juda ham oson bo'lardi. Mana har bir inson ilk bor qadam bosadi o'sha jamoaga, guruhga, men diktorlar guruhiga qadam bosganimda menga o'xshaganlar ko'p bo'lgan va o'sha vaziyatni ham tanishib chiqadi. Kimlardir o'sha o'zini o'rnini topmoqchi bo'ladi. O'shanda kimlardir munosabati bilinadi, o'sha katta ustozlar munosabati bilinadi. Nasibam har bir yangi kirib kelgan diktor suxandonni juda bir ochiq chehra bilan, ochiqchilik bilan, qanaqadir samimiylik bilan kutib olardilar-da. Mana shu yangi kirgan yosh jamoa a'zosi hech qachon Nasibamdan qanaqadir bir yomonlik yoki qanaqadir ta'ziq yoki qanaqadir dil og'riganlik haqida men hali eshitgan emasman. Nasiba ko'proq gaplashishni yaxshi ko'rardi, suhbat qurishni yaxshi ko'rardi. Va Nasiba bilasmi, shunday inson ediki, u har tug'ilgan yilini 50 60 tami, 100 tami o'rtoq topib, albatta bir ko'ngliz xotirjamda, asosiy uyingizda tinchlik xotirjamlik bor. Shu turmush o'rtoqlari, Anordin aka umrlar uzoq bo'lsin. Nasiba opam bir umr qo'llab-quvvatlagan inson. Har qanday ma'noda, ham moddiy deymiz, ham ma'naviy. Avvalo ma'naviy o'sha turmush o'rtog'ini, farzandlarini ahilligi, meni fikrimcha Nasiba opamni shunaqa yonib ijod qilishga bir sabab bo'lgan omillardan biri bo'lsa kerak. Желаю счастья от всей души. Я вас люблю, любите меня.
ведущие наших звезд, корифей нашего телевидения. Это Галина Мельникова и Насиб Максудов. Радуйте жизни. Пока вы ей недовольны, она проходит. Харби Пелингиза. Курсам болит. Узизбек Байрам Ясаб. Ясаб Удачи. Байрам Кадрагажи. Удачи. Axborot informatsion dasturi Assalom O'zbekiston, Paxta oy va Didoshirin ko'rsatuvlari bir-biriga o'xshamagan turli janrdagi teledasturlar sanaladi. Ammo Nasiba opa ana shu xilma-xillik ichida ham o'zini, o'zligini topa olgan, o'z menini yarata olgan va hech kimga o'xshamagan ijodkor edi. Chunki u xalqona edi-da. Sodda va samimiyligi bolalarcha ma'suma tabassumi bilan ko'pchilikni ko'nglidan joy olgandi. Minglab muxlislarning qalbida yashagan va yashay oladigan ijodkor edi. Bir qarashda bu ma'mundagi xarakterga ega deb aytib bera olardi. Resullarni ham, administratorlarni ham, masalan, atrofdagi muharrirlarni ham. Masalan, ba'zida biz tortishib qolardik. Nasiba opa, Umar aka, Umar ali do'sti, ma'mundagi xarakter deb aytasiz. Hikmatilla aka, Abdusavat ma'mundagi deb xarakter deb aytasiz. Juda bilay to'liq, yorqin ifoda qilib berasiz, tushuntirib berasiz. Lekin ularni ajratmagan holda baribir birga ishlaysiz, shularni injiqlariga chidaysiz-ku, opa dedim. Desam keyin albatta chidashing kerak, sabab biz insonmiz, bir-birimizni tushunishimiz kerak. Tabiatdan hammamizning har xil xarakterimiz bor. Uni tana olishimiz kerak va o'shani anglab yetishimiz kerak. Kerak bo'lsa o'shani qandaydir bir haligi yo'lini topib, shunga moslashib, yo o'ziga tushuntirgan holda, yo o'shani samimiy qabul qilgan holda ishlasang, bir maqsadingga erishasan. Agar uni yomon deb, yomonga chiqarib, o'zing yana bir boshqa bir yoningdagi hamrohingga ketaversang, o'sha odam sen uchun aylanib kelib, yomon insonga aylanadi. Lekin sen uni yomon tomonini ko'rma, yaxshi tomonini ko'r va yomonni yaxshilikka yo'y. Mana shu bir chiroyli fikrlari bordiki va atrofdagilarni ham shunga yetakladi. Nasiba Maqsudova desa, albatta shu yuzimga tabassum yuguradi va qanaqadir ani so'lay bezlarim ham o'sha boshqacha ishlab ketadiki, qaysi ma'nodaki o'sha pazandalikda nasibamga o'tadigani yo'q edi. Mana shu hayotim davomida deylik, nimaiki yengillik kiritilgan bo'lsa, shu oshpozlik san'atiga, boshqasiga mana shu nasibam orqali o'shalarni sabab bahonalarimdan o'rganibmanki, negaki mana ilgari bo'lardiki, jamoalida kult massaviy sektor deyilardi, madaniy ishlar bo'yicha kinolarga, teatrlarga o'sha yurishlar. Nasibamda bu tabiiy edi-da. Nasibam doim tayyor bo'lardilar. Qachonki ulpatchilikka, xursandchilikka bo'lsa, birinchi bo'lardilar, birinchi qo'llarini ko'taradilar va qachondirdilar. Shunga o'xshagan yana bir hamkasbimiz bor, Rahmatli aka Mirzayev shunaqa edilar-da. Misol uchun nimanidir boshlasak, qachondirdilar-da. Nasibam ham qachondirdilar-da. Shuni yozib qo'yaylik. Shoshib turib, ko'p narsaga ulgurganlar. Bu yo'nalish bo'yicha 3-chi o'rin Nasiba opa Maqsudova va Muslimbekka yo'lda. Azizlar, mana shunday yuksak mukofotga loyiq deb topganingizlar uchun sizlarga katta rahmat. Quvonchimni yashira olmayman, juda xursandman. Lekin Muslimbek, bu mukofot nafaqat menga, sizga berilgan emas. Bu bizni hamisha qo'llab-quvvatlab kelayotgan, o'z maslahatlarini ayamasdan talabchan insonlar bor. Kadr ortida ishlaydigan zahmatkash hamkasblarimiz, jurnalistlar hamda texnik xodimlar bor. Bu mukofot ularga ham tegishli. Rahmat. Hayotning o'tkinchiligini, insondan faqat go'zal amallar qolishini isbot qilganidek, oliy toifali suxandon, televideniyada 55 yillik umrini o'tkazgan bu ma'suma va chinakam ijodkor O'zbekiston televideniyasi rivojiga juda katta hissa qo'shgan Shuhrat medali oltin qalam sohibi edi. Doim aytadilar, bizni o'lishga haqqimiz yo'q derdilar.
yaxshi ma'noda gapirardilar-da. Hatto o'sha oxirgi kunlar ham bolnitsada, shifoxonada eski tashmaydi yotganlarda ham men har kuni borib, shu qo'llarni massaj qilib ozgina bir nima deydi, kayfiyatlarini ko'tarish uchun bir soat, ikki soat o'tirib kelardim-da. Eski-eski ko'rsatuvlarimizni, yaxshi-yaxshi chiqqan ko'rsatuvlarimizni DVD disklarga yozib kelib qo'yib berardim, ko'rib o'tirardim. Nasib bo'lsa hali ishlaymiz. Keyin o'zlari aytdilar, bizning davrimiz keldi. O'sha yili xalq bilan muloqot yili e'lon qilingandi. Endi qishloqlarga boramiz, olis-olis joylarga boramiz. Shu muxlislar bilan haqiqiy didorchilik o'sha bo'ladi Anvarjon deb rosa gapirardilar-da. Hali yashayman derdilar. Shu yotganlarda ham hali yashayman dedilar. Hech qachon umidsizlikka tushib unaqa o'sha paytda kuchli ayol ekanligini his qilganman-da, qoyil degan. Qoyil. O'zlari ham bilmay qoldi bunday bo'lishini. Endi Alloh bergan umr ekanda bir soniya ham o'tolmaysiz, bir soniya oldin ham ketmaysiz, undan keyin oldin ham o'tmaysiz. Shuning uchun Xudoni aytgan payti bor ekan. Lekin uchta juda ham ajoyib farzandlari bor. Farzandlarni o'zi o'sha farzandli bo'lib ketishdi. Lekin men doim havas qilgan tomoni har birimiz bu Nasibaning turmush o'rtog'iga edi. Anoriddin akamga edi. Anoriddin akam shu qadar o'qimishli, shu qadar intelligent ziyoli odamlarki, men bilaman, buning uchun Nasibani yo'qotish hammadan ham qiyin, hammadan ham og'ir tushgan bu Anoriddin akamga bo'ldi. Biz o'z betta mehmondorchilikda o'tirsak, guruhimiz ayollar. Ular doim kelib, yomg'ir yog'atdimi, qor yog'atdimi, qarabdi. Yetishmaysan. Sen bizani o'zdan-o'zi qaysi bir kunda hammamizni to'plab, hammamizni birlashtirib yurarding. Biz sen direktor dirdik, administratorimiz dirdik. Hozir unday inson yo'q aramizda. Biz seni juda sog'inamiz. Qani edi endi bo'lsang, biz balkim xuddi o'sha paytga o'xshab bir mustahkam guruh bo'lib kelardik. Yetishmaysan bizga. Qani edi ustozim, Nasiba opam, siz meni yonimda bo'lsangiz hozir. Yana o'shanday chiroyli ko'rsatuvlar qilsak, sizga yana shirin so'zlarimni yo'llasam, aytolmagan gaplarimni aytsam, qani edi bu menda armon bo'lib qolgani yo'q, lekin yana aytmoqchi bo'lgan gaplarim juda ham ko'p. Sizni yaxshi ko'raman. Siz sabab ozmi ko'pmi shu xalqqa tanildim. Qandaydir xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Lekin meni eng katta maqsadim sizni ruhingizni shod qilish, sizni ishingizni davom ettirish. Chunki siz men uchun juda qadrli onamdek aziz insonimsiz. Nasib opa, ilohim ruhingiz shod bo'lsin, oxiratlaringiz obod bo'lsin, joylaringiz jannatdan bo'lsin. Mana shu Nasiba Maqsudova bo'lishimga siz tomoshabinlar sabab bo'lgansiz. Qolaversa jamoam, qolaversa o'zim. Eng kerakligisi sizlarga sog'liq tilayman. Xonadoningizdan quvonch shodlik armasin. Qalblaringizda hamisha ezgulik, o'sha qalbingizdagi chechaklar yaxshilikka ochilsin. Doimo kulib boqing, sizga ham kulib boqirsin. Yaxshilik qiling, yaxshilik urug'i sepilgan joyda yaxshilik qaytadi. Yoningizni ehtiyot qiling, chunki uni ertaga topa olmaysiz. Bugun yonimizda bor odamni biz ertaga yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun